Bismillahirrahmanirrahim. Bugungi darsimiz x, qatto x harfi haqida. H'ni o'tdik, ya'ni handalakka handalak so'zidagi h'ga o'xshaydigan h'ni o'tdik. Hasan, Halim so'ziga o'xshagan h, yumshoq h'ni o'tdik. Ya'ni nuqtasi umuman bo'lmasa, yumshoq h bo'lar edi. Nuqta agar o'rtasiga, mana bu yerda pastiga tushib qolsa, j bo'lar edi. Ana endi nuqta bosh qismiga, ya'ni tepa qismiga tushsa, u qatto x bo'ladi. Eslab qolamiz, bu x ni tepasidan a kelsa, oga aylanadi. Ha emasdi, xo bo'ladi. Tushunarli? Mana bu alohida shakli, so'z boshida, so'z o'rtasida, so'z oxirida. Asosiysi hammasi x harfi. Agar bu nuqta pastga tushib qolsa, j bo'ladi. Umuman nuqtasi bo'lmasa, u yumshoq h bo'ladi. Ya'ni Bismillahirrohmanirrohim degi h bo'ladi. Agar umuman nuqtasi bo'lmasa. Xo'p. Xo'p. Mun xol mana. Mun xol. Ne u neda to'xtab qoldim. Nega? Tepasida dumaloq belgi, uni sukun deyiladi. Mun xol. Mana x ni tepasidan a keldi, o ga aylantirib yubordim. Tushunarlimi? Mun xol. Mun xol erak degani. Ax. Ax bu aka yoki uka. Ax mana bu yerda ko'rsatilyapti. Xo'p. Uxt. Singil mana. Uxt. X mana. Tepada, ya'ni tepa qismida nuqta keldi. U x bo'ldi. Uxt. Tepada ikkita nuqta bo'lsa t. Uxt singil degani. Xol mana. Xol mana. X ni tepasidan a keldi, o ga aylandi. Xol. Tog'a degani. Xo'p mana. Lug'atlarni bizga quyoncha aytayapti. Xol tog'a. Mun xol. Mun xol elak. Ax aka yoki uka. Uxt singil yoki opa. Uxt. Uxta 9 ga o'xshagan belgi u. Udan boshlab o'qiymiz. Uxt. Bu yerda a dan boshlaymiz. Ax. Bu yerda x dan boshlab o'qiymiz. Nega? Mana bunday holatda kelmayapti. Xol tog'a bo'ladi. Xo'p, bizga yozishni o'rgatyaptilar. Xo'p. Mana alohida shakli so'z boshida, o'rtasida, oxirida. So'z boshida, oxirida chiziqchadan tepada bo'lar ekan, alohida shakli yoki oxiridagi shaklini yarmi pastga tushib ketar ekan. Deyarli yarmidan ko'p ekan. Xol tog'a mana xol. Mun xol. Mun xol elak degani xol tog'a. Mun xol. X ni tepasidan a kelsa mun xol qilib o'qimaymiz. Xol qilib o'qiymiz. Mun xol. Ax aka. Mun xol bu elak. Ax bu aka yoki uka. Uxt. Uxt opa yoki singil. Ana endi bu yerda jumla gap kelyapti. Hal laka. Ax ya bint. Bint la li uxt. Ha, bu yerda ham qofiyaga tushiribdilar. Hal h harfi bu h. Hal laka k harfi. Ax, ya, ikkita nuqta bo'lsa pastda y bo'ladi. Ikkita nuqta tepaga chiqib qolsa t bo'ladi. Ya, pastda bitta nuqta bo'lsa b, bu bitta nuqta tepaga chiqib qolsa n, tepada ikkita nuqta bo'lsa t. Bint, la, cho'zamiz. Doimo la mani, ya'ni mana shunday holatda ko'rdingizmi harfni? Tepasida a kelsa la qilib cho'zasiz. Xuddi la ilaha illalloh degi bor-ku. Ana shu la yo'q degani. Li uxt. Endi tarjima qilamiz. Ey qiz. Senda aka bormi? Senda bormi aka? La yo'q, menda bor nima? Uxt. Singil yoki opa. Demak, ey qiz. Senda aka bormi? Yo'q, menda opa yoki singil bor degani. Bugungi darsimiz shundan iborat.